Assalomu alaykum hammaga o'rtoqlar. Mana zakazimiz keldi. Bu zakaz Qashqadaryo Kosoniga 1 tonnali filtr apparat. 1 tonnali mexanический tozalayotgan onalari. Антисекадан дозировка qo'shilgan. Kosoni suviga to'g'irlab terilgan apparat. Антискалант komplektida антискалант дозировка, минеральный фильтр, добавочный ультрафиолет qo'shilgan. Bu ham membranasi komplektida to'rt dona membrana bor. Ko'rinishi mana shunaqa bo'ladi. Nasib bo'lsa, buni ertaga chiqib ketadi. Xudo xohlasa, установка qilamiz. Yana bu yerda mana bunaqa vending apparat ham zakaz qilganlar Qarshiga. Mana, Xudo xohlasa, bu ham ketadi Qarshiga. Kimga qiziq bo'lsa, shunaqa vending apparat, filtr apparatlar, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib, mana bunaqa qilib olib kelamiz.